Galgi videomiz mashhur aktrisa Durdona Qurbonova bilan bo'ladi. Tabla chaldirib ko'ramiz. Qani, ketdik. Assalomu alaykum, Durdona opa. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Durdona opa, tabla ikki qatorgina usul chalib beraman. Qaytarib berasiz. Siz o'qiganmisiz? Albatta. Man o'qimaganman, nima menga o'qitasiz? Baribir. Ya'ni ishni qarang. Qanaqa? Yordam qiladi. Qanaqa edi? Esimda qoldimi? Qanaqa edi? Так, так, так. Manga O, o, boshqa o, muzika. mana o'xshadi. Aytyaptimda. Ha, Ha? так. Ha? Bu yog'ini endi, opa, yetadi. Bu yog'ini Hamma o'zini ishini kommentariyada aniqlab boramiz. O'xshadi yo o'xshamadi. Yozib yuboringlar. Yozinglar. Поддержка qilib o'xshadi deydi. Man xafa bo'laman.